Nimaga meni o'zingni sovutyapsan? Biror narsa bo'ldimi, ayt, nega gapirmaysan? Biz birga bo'la olmaymiz. Nimaga birga bo'la olmaymiz? Nima deganing u? Biror gaping bo'lsa aytgin. Iltimos, meni tinch qo'ying. Yolvorib so'rayman. Men boshqasini sevaman. Meni unutgin deysan, aytgin qanday unutay. Bag'rim sovuq sensiz muz, bahorlarim bo'ldi kuz. Azoblarim to'xtamas, yonimga kelmasang bo'lmas. Yurak har bir zarbasi, seni so'rab tinch qo'ymas. Mendan endi kech deysan, netay men kecha olmayman. Sog'indim qanchalar bilsang, so'rama yo'q kecha olmayman.